Bilamizki, har yili 22 sentyabr sanasi butun dunyoda avtomashinasiz kun sifatida nishonlanadi. Ko'rib guvohi bo'layotganingizdek, aynan mana shu sana munosabati bilan Toshkent viloyatining Nurafshon shahrida ham aholi vakillari o'z avtomashinalariga dam berib, piyoda yurish, velosipedda sayr qilish kabi foydali mashg'ulotlar bilan shug'ullanishmoqda. Bu esa nafaqat ekologiyamiz tozaligi, balki insonlarning salomatligi uchun ham foydalidir. Aytish kerakki, 100 nafardan ortiq viloyat yoshlari, ko'ngillilar hamda turli soha vakillari ishtirok etgan mazkur velosayr aksiyasi tuman aholisiga pozitiv kayfiyat bag'ishlay oldi. So'zimizning isbotini esa Nurafshon shahrining Bobur va Toshkent yo'li ko'chalari tutashgan qismidan Toshkent Bekobod avtomagistral yo'lining kesishgan hududigacha bo'lgan 4 km masofani bosib o'tgan aksiya qatnashchilarining so'zlaridan ham anglashingiz mumkin. Sayr zo'r, juda ham naqsat o'tardi. Bunaqa sayrlar ko'proq bo'lib tursa zo'r bo'lardi. Yoshlikda ichardik mazza qilib. Mana esladik yoshlik damlarni. Sog'liq uchun juda foydali, ancha foydali. Mazza qildim. Bo'lmaganda bir haftada bir marta shunaqa bir odam o'zi uchun, sog'lig'i uchun uchib tursa, nur ustiga alo nur bo'ladi. Bu sport turi bilan necha yildan shug'ullanasiz? 4 yildan beri. Nimasi bilan yoqadi? Shu haydashlari musobaqaga chiqish, shu hamma bilan bellashib. Bu sport turi menga yoqadi. Hamma tengdoshlarimni tavsiya qilaman musobaqalarga, marafonlarga qatnashishga. Men velosport bilan 2 yildan beri shug'ullanaman. Adrenalin borda bu sportda. Ta'kidlash kerak, bu kabi aksiyalarning muntazam tashkil etilishi katta-yu kichik yurtdoshlarimiz uchun o'z foydasini bermay qolmaydi. Zero doimiy ravishda faol harakatda bo'lish, sport bilan shug'ullanish, umuman olganda sog'lom turmush tarziga amal qilish har birimizning faqatgina foydamiz uchun xizmat qiladi.